Usta aka nima tuzatyapsiz? Siz elektrga ham qilib turasiz har zamon, ha? 220 urmag'inchada. Gap yo'q. Bu tuzaladimi bu ish qilib? Abdulla aka yillayversa, gap qilinadi. Kim buzdi o'zi buni? Abdulla aka ham shaydi. Issiq choy ichishim aytmaydi ekanda, ha? Abdulla aka. Bu fikrga nima deysiz, usta bu? Ajoyib. Молодец. Bizoni men o'rsatyapman. Ko'tarib qo'yishdi. Yakamasa qo'yaman. Ikkinchi ustamiz ishga kirishdi mana. Bismillah deb tushdik-ku, tuzalib qolar, ha, Abdulla aka? Albatta. Birinchi ko'rgan ustamiz qo'ldan kelmadi, mana. Internetga o'tib ketdi, Instagram. Seriyozmi, o'xshash niyat bormi aka buni? Nima qilib o'zi bunga? Kabel kuygan buni. Kabel kuygan? Kabel eriganmi, kuyganmi? Xullas, meni qadrli kuzatuvchilar, ikkita ustamiz ham rosa urinib ko'rdi, bu tepalik tuzatishga. Sangina qo'ldan kelmadi. O'zimiz ko'ryapmiz. Tuzalib qolsa kerak. Nima o'ylaysiz, Abdulla aka? Hurmatli operator. Endi chumchuqsiz ham qassob so'ysin deydi-ku. Shuni jumasa ko'rish kerakmi bu gapdan keyin? Siz shu burchakda o'tiravering. Gap isbot bilan hozir ko'rsatib beramiz. Izlentasini tugatib olay. Yo'la Молодец. Aynagandan keyin cho'damni olasiz. Rahmat sizga.